Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon o'z kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidek Ahmadjon. Mana bugungi sanamiz 6-dekabr 2022 yil. Kabutarlar Asakada novvotlar uchirilmagan. Hali yerda baqiladi. Lekin uçursalar uçadı. Bollarni uçurasalar endi bularni qanoti qatgan bo'lsa uchmayishi mumkin. Lekin uçursa uçuradı. O'zi yaxshi kaptarga tushunadigan odam shunda bitta ko'rib tushunaveradi. Telefon nomlarini yozib qo'yamiz. Qiziqsanglar telefon qila olasizlar. Yoqqan sotib olasizlar, hammasi sotiladi. Olasizlar borib ko'rasizlar, olasizlar dastavkasini yoqib beradi. Kanalga mehmonlar obuna qo'ylar. Video yoqsa klas bosib qo'yasizlar. Telegramdan kelgan uchun chaqiroq kelib qopti. O'zim hozir Yekaterinburgdaman. Sotiladigan gaplar bo'lsa telegramdan tashlayverasizlar.